Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek men Nafis Rahimman. Demak, bugun ko'rayotgan bo'lsanglar, darslarimiz bir-biriga o'xshab ketyapti, bir-birini takrorlayapti, bir-birini to'ldirayapti. Buni maqsadi, ya'ni mustahkamlash, bizga hayotimizdagi eng nima deydi, ko'zga ko'rinmaydigan nuqtalarni ham bizga ko'rsatib berishdan iborat. Bizani yangidan kuzatayotganlar va birinchi marta ko'rayotganlar, albatta mega minnatdorchilik mashg'ulotimizni kirish qismidan boshlab eshitib kelishingizni tavsiya qilaman. Sizlar undan ham zo'r bo'lgan bo'lardi, chunki topshiriqlarni bajarish asnosida sizlar o'sha hamma tomondan minnatdorchilik ko'rishni boshlaysizlar, minnatdorchilik his qilishni boshlaysizlar. Demak, bugun sehrli kuch amaliyotimizga g'aroyib natijalar amaliyoti deb nomlanadi. Ya'ni bugun g'aroyib natijalar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Hozir men buni sizlarga tushuntiraman nima ekanligini. Qaraylik, biz kichkina muammolar uchun yozdik, to'g'rimi? Ana mana deb amalga oshish kerak bo'lgan muammolar uchun yozdik. Katta muammolar uchun yozdik, munosabatlar uchun yozdik. Buni chalkashtirib bormaymiz. Endi bugun g'aroyib natijalar uchun amaliyotini qilamiz. Qanaqa bo'ladi? Masalan, siz IELTS'ga o'qishga topshirgansiz, imtihonga topshirgansiz, natijasini kutyapsiz. Yoki o'qishga topshirdingiz, yoki o'qiyapsiz, natijasini kutyapsiz. Yoki kollej bergansiz, natijasini kutyapsiz. Ya'ni muammolarda qanaqa edi? Muammolarda muammo bo'lib qolgan vaziyat edi. Ya'ni tikuvchi vaqtida qilib bermayapti sizga, shunaqa vaziyat edi. Ya'ni siz kredit olishga hujjatlaringizni topshirgansiz, natijasini kutyapsiz. 5-6 kunda hal bo'ladi deyishdi sizga-da. Ya'ni o'tta hech qanaqa muammo yo'q, faqat o'sha kutish jarayoni bor. Bizda 4 kun, 5 kun, 6 kun yoki 1 hafta yoki 3 oyda mana shu vaqt sizda nima deydi? Juda ham insondan yillarga cho'zilib ketadi xayolda, masalan, kimdir keladi, qizingizga sovchi bo'lib, qaraysiz, oilasi sizga yoqadi, hamma narsasi yaxshi, ular aytishadi. Mayli, javobni aytvorarmiz deyishadi. Yoki qatgadir sovchilikka bordingiz, qizga shunaqa javob berishadi, javobni aytvorarmiz deyishadi. Masalan, muammo yo'q o'rtada-da. Ular maslahatlashga ketishadi, yoki qatgadir uy olmoqchisiz. Shunaqa holatlar hammani hayotida bor, shunga o'xshagan narsalar hammani hayotida bor. Demak, bugun bitta shunaqa vaziyatimizni olamiz. Kimdadir 2ta bo'lsa 2taga yozsa bo'ladi, 3ta bo'lsa 3taga yozsa bo'ladi. Ya'ni bugun kun davomida aytsamkin 10 talik yozilmaydi-da, bugun bitta problemaga yoziladi. Masalan, qanaqa o'sha aytganimizdek, uy olmoqchisiz, zalog berdingiz, qanchadir ular aytishadi, 3 kundan keyin uy bo'shatib beramiz-da. Bilasizlarmi, shunaqa vaziyatlarda ayrim paytlar muammoga aylanib ketib qoladi. Biz ham muammoga tegmaymiz. Ya'ni siz 3 kun kutyapsiz, shunaqa zo'r, u yaxshi, qaniydi, mana shunaqa bo'lsa, zo'r bo'lsa deb. Mana shu qachonki bo'lish kerak bo'lgan narsa, mana kutish vaqti bor-ku, o'sha yerda minnatdor bo'lish boshlasangiz, iblislar umuman boshqacha holatlar yuzaga kelish boshlaydi. Sizlarga bitta voqea aytib beray, esimga tushib ketdi. Как раз biz mana shu Dubaydagi uy olayotgan paytimizda bizaga aytishgan, bir oy kutasizlar faqat deyishgandek. Endi bilasizlarmi, shunaqa intiqlik bilan kutganman, chunki biz boshqa naqada rayonda yashardik-da, u shahardan, ya'ni markazdan ancha uzoqroq edi. Men xohlardim markazda yashashimizni-da. Keyin o'sha vaqtga kelganda, ya'ni bir oycha kutishimiz kerak, bir oydan sal ko'proq, 30-35 kun vaqt edi. Kutishimiz kerak bo'lgan vaqtda menda rosa ham ichimda panika boshlangan-da. Unaqa bo'lsa-chi, keyin bunaqa bo'lsa-chi, keyin o'sha to'xta degan o'zimga-o'zimda, demak, biz kutyapmizmi mana shu vaqt minnatdorchilik etish boshlaganman. O'shanda baribir yangi uy bo'lganda keyin yangi texnikalar olinishi kerak, yangi narsalar olinishi kerak-ku. Mana shunaqa paytda minnatdorchilik etish boshlaganimda biza ertasiga uyni ko'rishimiz kerak bo'lgan, yana nimadirlarda turmush o'rtog'imga aytganman-da, agar oladigan bo'lsak LG xolodilnik bilan LG kir mashina olamiz, mana shunaqa shunaqa deb ularga tushuntirsam, mayli ko'ramiz deganlar-da. Endi baribir yangi ko'chib kelgan odammiz, katta xarajatlar qilyapmiz-da. Mana shunaqa paytda bilasizlar, minnatdorchilik kuchi shunchalar anaqa bo'lganda katta rol o'ynagan. Sababi men prosta aytish boshlagim, rahmat Allohga, mana shu yerga kelganimiz uchun, rizqimizni qo'shgani uchun, hammasi uchun deb ich-ichimdan minnatdor bo'lish boshlaganman. Bilasizlarmi, nima holat yuzaga kelgan? Shunda kelganmiz-da, kirgan uyimizda LG xolodilnik bilan LG kir mashina bo'lganda, shunaqa ko'zlarim chaqnab ketgan, keyin turmush o'rtog'im aytganlar, mana senga olib beraman dedim, olib berdim deganlar-da. Ya'ni bilasizlarmi, nima shu bo'lish kerak bo'lgan natijaga minnatdorchilik etishingizlarni bo'ladigan yo'llar o'zidan o'zi ochilib ketaveradi. Ya'ni natijani kutib va qachon bo'larkin, nima bo'larkin, o'xsharmikin, keyin o'xshamasmikin degandan ko'ra, yaxshisi zo'r o'xshagan natija uchun minnatdor bo'lamiz. Yoki masalan, IELTS imtihon topshirib qo'ydingiz,
to'g'ri siz hali bu narsalarni yecha olmagandirsiz, to'g'ri sizda nimadir o'xshamagandir deb. Lekin ishonasizlarmi, shunaqa narsalar bo'lgan. Bitta o'quvchimni farzandlari bilan bo'lgan voqeani aytib beraman. Imtihon topshiryapti deyotiladi IELTS-ga. Mana shunaqa paytda shunaqa уверенный, shunaqa благодарный deysiz, состояниесi deyotiladi o'g'illarini, farzandlarini. И shunaqa imtihonga kirgan, minnatdorchilik holatida deyotiladi. Kirganda elchixonada ani suhbatdan o'tish kerak bo'lgan, nimadirlar bo'lgandek. Вот har doim состояниесi minnatdorchilik, благодарность holatida deyotiladi. Elchixonada shuna kirsa samanga yoqib qolding degandek bitta ayol aytyotir samanga yoqib qolding yaxshi anaqa ekansan o'quvchi ekansan deb shartta aytib o'tkazib yuborgan deyotiradi bir ikki og'iz gap bilan bunaqasi bo'lishi mumkin emas nafis deyotiradi tushunasizmi mana shunaqa omadli holatlarga duch kelasiz aslida aytiladiyu omad tasodif yo'q faqatgina sizni holatingiz bu narsani hal qiladi ya'ni sizni holatingiz o'sha natijaga olib boradida qachonki sizda har doim xavotir bo'lsa bo'lmaydi masalan kimdandir moshina olaman deb gaplashib qo'ydingiz u aytdilar 4 kundan keyin olib kelib beraman voy 4 kunda nimalarni o'ylaymiz urvomasmikan boshqa narsa qilmasmikan va olib kelib berarmikan haqiqatdan pulimni aldamasmikan mingta narsalarni o'ylaymiz to'g'rimi shunaqa paytda shunchaki natija uchun minnatdor bo'lamiz o'sha uchun bugun o'ylab ko'radigan vaqt ya'ni qaysi ishingizdan qanaqa natija kutyapsiz kimdadir katta bo'lishi mumkin kimdadir kichkina kimdadir 5 ta kimdadir 6 ta narsa bo'lishi mumkin farqi yo'q mana shu narsani ya'ni natija uchun minnatdorman deb masalan kutayotgan bu orzuyimga mana bunaqa natija uchun minnatdorman masalan olayotgan moshinamizni chiroyli yaxshi zo'r bo'lishi uchun minnatdormanda bilasizlarmi bunaqa holat bo'lgan man o'zimda yana bitta narsani aytib beraman juda ham nima deydi qiziqarli narsalardan bittasi как раз mana shu Dubayga ko'chib kelishimizdan oldin uyimizdagi Mahmudxonga tegishli bo'lgan ayrim narsalarni sotganmanda har safar Oleksga joylayotgan paytimda shunaqa zo'r natija uchun minnatdorman shunaqa kerakli odamni olib ketgani uchun minnatdorman deb minnatdorchilik bilan qo'yardimda inshaalloh bo'ladi xudo xohlasa deb qo'ysam shundoq reklamani qo'yishim bilan kechqurungacha qolmasdan olib ketib qolishardida keyin o'zimni onamdan so'raganlar nafis qanaqa bunaqa tez sotasan narsalarni deb so'rardilarda ya'ni qachonki siz masalan ko'pchilik dedi uyimni sotolmayapmanda rusda ko'p savol keladi mana shu mazmunda uyimni sotolmayapman uyimizni sotolmayapmiz yoki uy ololmayapmiz deb shunchaki siz natijaga minnatdor bo'lishni boshlang zo'r uy topganim uchun minnatdorman shunaqa o'zimga yoqadigan fayzli o'sha uyda yaxshi to'yli hashamla qiladigan uy uchun minnatdorman deb aytishni boshlangda natija shunaqa shunday yo'lingizdan chiqadida bu narsani mana man sizlarga aytganim bilan sizlar ishonmasligingiz mumkin lekin sizlar qilib ko'rganinglarda o'zinglar bilasizlar chunki manga har doim uydagilarim aytishadi nafisani qanaqa bunaqa tez o'xshaydi olaman desang olasan sotamasang sotasan hamma narsanida shunaqa ya'ni bilasizlarmi qanaqa kerakli odamni olib ketardida mana kolyaskasini sotgan vaqtimizda ham bitta ayol kelganlarda aytganlar shunaqa zarur edi deb olib ketganlarda ya'ni aytgan narximizga olib ketadi bunaqa tushir mana bunchaga bering yarim narxiga bering degan odamlar ham bo'lmaydida ya'ni keladi kerak edi deydi aytgan pulingizni to'lab olib ketadi hatto bitta kompyuterimni sotayotgan paytimda ham shunaqa bo'lgan shundoq qo'yganman ishonsanglar kompyuterni qo'yishim bilan aytilgan pulga aytilgan narxga ya'ni shuni olib ketib qolishganda bu narsani masalan man sizlarga so'z bilan просто tushuntirib berolmayman ya'ni nimadir harakat qilayotganingizda natijani kutvoz lekin natijani va qachon bo'larkan deb umidsizlik bilan kutgandan ko'ra bo'ladi deb ya'ni natijaga minnatdor bo'lishingizdan tez o'xshab ketadi bu hamma harakatda va har bir jarayonda har bir xizmat usulida har bir xohlayotgan orzuyingizda amalga oshadigan va o'sha xohlayotgan natijalaringizni amalga oshtiradigan praktika hisoblanadi ya'ni g'aroyib natijalar uchun minnatdormanda har bitta mana shu nimadir kattaroq ishga ayniqsa qo'l urayotgan paytingizda mana shu zo'r natija uchun deb ko'ring o'zingiz ko'rasiz yoki masalan qayerdadir to'y o'tkazmoqchisiz to'yxona deydi zanят ya'ni to'yxona band lekin siz aytishingiz bilan borku bilasizlarmi nimadir sodir bo'ladi o'sha to'yxonada baribir to'y o'tkazasizda yoki to'y kuni o'zgarib qoladi yoki to'yxonani kuni o'zgarib qoladi yoki undan ham yaxshi variant chiqadi man buni tushuntirib berolmayman lekin sizga aniq xayrli variant bo'ladi chunki siz natijaga oldindan minnatdorchilik aytib turibsiz tushuntira oldimi demak hammasi tushunarli bizda ya'ni natijalarga minnatdorchilik bildirish bizani hayotimizda qanchalik rol o'ynashi
Endi mana shu masalada, ya'ni bizani hayotimizda negatif energiyalar va pozitiv energiyalar haqida, ya'ni pozitiv energiyalar haqida ozgincha gapirib beray sizlarga-da. Shunaqa, nimaga biz har doim holatimizni pozitivda ushlashimiz kerak? To'g'ri, bu haqda oldin ham gapirganman, lekin sizlarga insight bo'lish uchun yana boshqa tomondan bu narsani tushuntirib bermoqchiman. Demak, bugungi mavzumizni omad haqida ozgincha gapirib beraman. Boya e'tibor bergan bo'lsanglar, darsimizda bunga to'xtalib o'tdim. Omad yoki tasodif degan narsa yo'q degan gap aytib o'tdim. O'sha uchun aytib o'taman. Mana menga ko'p insonlar keladi deya konsultatsiyaga yoki gaplashgan paytimizda, nafis shunaqa ham omadsizdan hech qaysi narsa ham o'xshamaydi deyishadi. Bir marta men bu narsa haqida to'xtaluvdim. Qisqaroq, lekin yana aytib o'taman. Omad bu sizni qaysidir ana 5 metrdan keyin kutib turgan yoki qaysidir bitta eshik orqasida kutib turgan narsa emas, yoki omad bir yeydigan narsaga o'xshagan. Omad bu bir hammaga berilib sizga berilmay qolgan narsa emas. Omad bu to'g'ridan to'g'ri sizni harakatlaringiz, to'g'ridan to'g'ri sizni odatlaringiz, to'g'ridan to'g'ri sizni olgan bilimlaringiz orqasidan sizga keladigan narsa. Masalan, bitta inson bitta eshik urinib ko'rdi, 20 marta urinib ko'rdi, o'xshamadi, 21-sida o'xshadi. Va u o'zini omadli deb hisoblaydi. Lekin kimdir bir marta urinib ko'rmaydi, ana hech kimga o'xshamayapti ekan, men ham omadsizman deydi-da, o'ziga o'zi baho beradi. Endi mandan sizlarga savol. Siz o'zingizni omadliman deb hisoblaysizmi, omadsizman deb hisoblaysizmi? Mana shu narsani bilish uchun sizlar bitta praktikani bajarib ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni mana hayotingizda shunaqa vaziyatlar bo'lgan, bu narsaga oldin ham to'xtalgandek topshiriqlarda, lekin yana bir eslab ko'rishimiz kerak. Sizga kimdir yordam berib yuborgan, kutilmagan joydan nimadirlar bo'lib qolgan, kutilmagan joydan pul kelgan, kutilmagan joydan hojatingiz ravo bo'lgan, mana shunaqa vaziyatlar rosa ko'p hammani hayotida. И biz nimagadir mana shunaqa vaziyatlarga diqqatimizni qaratmaymiz-da, aynan bizda yo'q bo'lgan, qilolmagan narsalarimizga diqqat qaratamiz. Qarang, omadli bo'lishi sharti bu doim harakatda bo'lish. Ya'ni siz har doim bilim olishga, rivojlanishga, siz doim yangiliklar yaratishga harakatda bo'lishingiz sizni omadli ekanligingizni bildiradi. Masalan, kimdir, deylik, men bir ruchkani yaratmoqchi. Xudo qaraydi-da, ruchkani yaratmoqchi bo'lgan odam, bunga qancha ish qilish kerak, qancha texnologiya olib kirish kerak, Xitoyga etish kerak, undan ko'ra qilmayman deydi-da, bo'ldi, o'ziga omadsiz degan pechat qo'yib qo'yadi. A kimdir aytadi, bu zo'r ekan-ku, buni qiziqish kerak ekan bu narsaga deydi-da, qayerga borish kerak, Xitoyga borish kerak, mayli, boradi, o'xshaydi, boradi, o'xshamaydi, keladi, o'xshaydi, keladi, o'xshamaydi. O'shanaqa holatlardan o'tadi, oxiri ruchkani kashf qiladi va aytadi, man omadliman deydi. Ya'ni men shuncha harakatimdan keyin natijaga keldim deb. Ya'ni biz natija haqida gaplashayotgandik-ku. Ya'ni bizani omadli yoki omadsiz ekanligimiz kimdirlarning hayoti bilan o'lchanmaydi. Ya'ni masalan, ovsinim rosa omadli, zo'r, qaynakam rosa zo'r deyishingiz mumkin-da. Aslida siz ham shunaqa bo'lishingiz mumkin. Faqat siz ovsiningizga o'xshagan xarakterlarni o'zlashtirgan paytingizda, ya'ni siz ham o'shanga o'xshagan shirin so'zli bo'lishingiz mumkin yoki xotirjam bo'lishingiz mumkin. Buning uchun oldin o'sha insonni kuzatib ko'ring. Menga aytdi, Nafis Rahimovna, juda ham omadlisiz-da. Men aytaman, yo'q, men omadliman deb aytolmayman, yoki juda ham ishonasiz, yo'q, men ishonaman ham deb aytolmayman. Menda faqat va faqat shuni degan narsa bu qat'iyat deb aytaman. Buni ham oldin sizlarga aytdim. Ya'ni mana shu siz omadsizlikni bir marta urinishingiz yoki urinmasligingiz, 5 marta urinishingiz yoki urinmasligingiz bilan o'lchamang. Sizni omadingiz bu bilan o'lchanmaydi, yoki omadsizligingiz ham bu bilan o'lchanmaydi. Qachonki siz natija uchun harakat qilgan paytingizda umuman boshqacha bo'ladi. Professional kurs o'tayotganimizda bitta o'quvchi savol beryapti-da. Nafis Rahimovna, mana shuni qancha proработка qilish kerak? Bir marta qildim, ikki marta qildim, o'xshamayapti deyapti. Nima aytdim? Natijaga chiqquncha qilasiz. Xohlasangiz 5 yil qilasiz, xohlasangiz 7 yil, xohlasangiz 5 oy qilasiz, xohlasangiz 5 kun qilasiz. Natijaga chiqdingiz, demak siz omadingizda. Masalan, bitta qiz turmushga chiqmaganda harakat qilyapti, turmushga chiqa olmayapti. U o'ziga omadsizman deb baho beradi. Lekin ikkinchi qiz nima deydi? Mayli deydi, necha yoshimda turmushga chiqsam ham mana shu o'zim xohlagan yigitga turmushga chiqaman dedi-da. 32 yoshda o'z xohlagan yigitga turmushga chiqdi. Endi qaraylik, kim omadli? 22 yoshdagi va men xohlagan yigit kelmayapti degan qiz omadlimi yoki 32 yoshdagi qiz omadlimi? Omad nimaga qarab o'lchanmoqda? Tushunasizmi? Shu uchun siz omadli deb baho berayotgan insonlarning hayotiga qarang-da, ularning birontasi harakatdan to'xtagan emas. Ularning birontasi yo'q, men omadsizman deb yotib olgan emas. Ularning birontasi faqat muvaffaqiyatda yurgan emas. Ularning hayotida ham yiqilishlar bo'lgan, pulda yo'qotishlar bo'lgan.
yoki stresslar bo'lgan ularni hayotida ham faqat ular to'xtamagan. Yiqilsa turgan, yiqilsa turgan deb men kimgadir suyanib, kimdir meni yiqilgan joyimdan turg'izarmikin deb kimidir kutmagan. Ya'ni kimdir menga yordam berarmikin deb ana odamlarga suyanmagan deb. Men juda ham ko'p eshitaman odamlardan, masalan aytishadi, voy siz ota-onangizga o'xshagan turmushga chiqishimni oldin siz ota-onangizga o'xshagan ota-ona bo'lganda bizda ham bo'lardi da. Aytaman, ota-onam ham shu, hammaning ota-onasiga o'xshagan ota-ona. Yoki turmushga chiqqanimdan keyin aytadi, voy sizni turmush o'rtog'ingizga o'xshagan turmush o'rtog'i bo'lganda biz ham qilardik. Yoki farzandimga aytadi, voy sizni farzandingizga o'xshagan farzand bo'lganda injiq bo'lmagan biz ham qilardik-da. Ya'ni shunaqa narsaga ana nafis omadli, ammo omadsizman deb bunaqa narsalar ko'p gapirishadi. Yoki sizga o'xshagan bilimimiz bo'lganda biz ham shunaqa zo'r psixolog bo'lardik-da. O'quvchilarim ham aytishgan buni. Nimaga qarang? Siz o'ylab ko'rmaysiz, aslida Nafis Rahimni qayerdan qayergacha ilm olgan. Mana men sizga aytishim kerak. Birinchi marta mana shu psixologiyani o'rganayotganim, mana shu minnatdorchiliklarni birinchi marta tortish qonunini birinchi marta o'rganganim bu 2007 yil bo'lgan. Tasavvur qiling, nechi 16 yosh vaqtim bo'lganda, chunki menda juda ham ko'p bo'lgan, nimaga odamlarda pul bor, nimaga pul yo'q degan savollar juda ham ko'p bo'lganda. Menda mana shu narsani hisobiga ham menga o'sha bitta kinoni olib kelib berganlar, Secret bilasizlar buni. Ishonasizlarmi, shu kinoni har filmi har bitta so'zini yodlab olganmanda, bilmayman necha marta har bitta so'zini yodlab oladigan, hatto MP3larni eshitib yurardim, sababi shu tushunay deb nimanidirda. Keyin o'shandan keyin 2008-2009 yillarda boshqa ilmlarga qiziqqanman. 2010-dan 14 yillargacha men filologiya fakultetida o'qiganman. O'sha paytda o'zbek mintaqa adabiyoti tarixi degan fanlar o'tilganmiz. O'sha yerda Avestodan tortib Qutadovlik, Divan lug'at turk u yog'i ketdi. Qomusiy olimlar hayotigacha o'rganib, ularning asarlarini o'qib qancha qiyin bo'lsa ham Qutadovlikni o'qish qancha qiyin deb mana filologiya sohasidagilar biladi. Ularni o'qib, undan keyin tasavvuf ilmiga qiziqib, ularni o'qib qancha narsalarni o'qigandan keyin qancha ustozlarni kitoblari, badiiy kitoblar, falsafiy kitoblar o'qigandan keyin menda ana yig'ilgan. Faqatgina 2014-15 yilga kelgandan hamma bilimlar portlab chiqishni boshlagan, chunki olingan baza. Hozirgi kunda ham masalan sizlarga beradigan bilimlarim, znaniyalarim hammasi mana shu oldingi olgan bazalarimdan-da. Nima demoqchiman, ya'ni siz do orqaga qarash, ularga mehnatni ko'rgisi kelmaydi-da. Xuddi shartta baho beraverasiz, men omadsizman, ular omadli. Masalan, qo'shningizni do yangi trekkermi yoki Mercedes haydab o'tib ketdi oldingizdan. Aslimiz, u omadli, uni puli ko'p, avanda yo'q. Chunki sizda sizda avtomatik ravishda men omadsizman degan, men o'zi bo'lmayman. U vishi sort, men 4-5 sortdagi odamman degan bahona berasiz-da. Lekin o'qigan harakatni siz qila olasizmi degan savol uyg'onadi. O'qigan mehnatni siz qila olasizmi? Men ham Nafis Rahimnaga o'xshash shunaqa ko'p kitoblar o'qiy olamanmi degan savolni bersangiz, ana o'sha yerda javob chiqadi. Siz nima uchun beryapsiz? Ya'ni Alloh sizni mundo narot tursan, ikkinchi sorsan deb surib qo'ymagan, hammani birdek yaratgan va hamma hayotida nimadir ish qilayotgan bo'lsa, siz uchun quvvatli harakat quvvatida. Shuning uchun men bugun kunda ayniqsa masalan Instagramda yoki boshqa juda ham omadli insonlarni ko'rsam, birinchi o'rinda ular qilgan harakat ko'zim oldiga keladi. Amerikada o'zbek bitta biznesmenni naqa qildimda ko'rdim. Men aytdim, "Molodets, kuchiga qoyil, lekin men qila olmasdim" deyapman-da. Yoki masalan Dubayda ham bor o'zbeklar, masalan 10 yil 15 yildan beri o'zini bizneslarini qo'yib, hayotini yo'lga qo'yib, umuman bu yerda xuddi Dubay o'zini yurtidek yashayotganlar bor-da o'zbeklarning ichida. Faxrlanaman, yaqinda bir stomatologga bordik. U yerda ham masalan zo'r klinikalar ochib qo'yishganda, bundoq qarasangiz, voy ular omadli, men omadsizman deysiz, lekin u klinikaga ketgan har bir xarajat, har bir harakat tasanno aytishga arziydi-da, lekin u omadli, men omadsiz degani emas, demak men ham harakat qilsam shunaqa qila olaman degan xulosa shakllanadi. O'sha uchun o'zingizlarni 4-5, 8-chi sortman deb o'ylamanglar. Sizlar ham harakat qilsanglar bo'ladi, sizlar ham harakat qilsanglar o'xshaydi. Faqatgina odamlar prosta qilib ketyotgan, tipa ular oson-oson o'tib ketyapti deb o'ylamanglar, chunki men o'zim psixologman, nechta biznesmenlar bilan ishlayman, nechta biznes lady ayollar bilan ishlayman, nechta muvaffaqiyatli insonlar bilan ishlayman, ularning hayotida ham qanaqadir o'sha biznesida, ishida nima deydi, qoqilishlar bo'ladi, faqat ular men omadsizman deb o'ziga o'z pechat qo'ymaydi. Bilasizmi, ular konsultatsiyaga nimaga yoziladi? Ular konsultatsiyaga Nafis, mana shu vaziyatdan qanaqa chiqib ketsam bo'ladi, keyingi etapga qanaqa o'tsam bo'ladi deb yoziladi. Обычно omadsizman deb pechat qo'ygan odamlar bilasizmi nima deydi? Voy, qaynonam yomon, erim yomon, meni til o'rganishimga qo'ymaydi, ko'chaga chiqishga qo'ymaydi deb mana shunaqa qilib nolib o'tiraveradi. Endi farqini o'zingizlar ko'ringlar. Endi savol, siz o'zingizga kim deb baho beryapsiz? Mana shu narsani aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Sizlar bilan Nafis Rahimna bo'ldi. Xudo xolisi keyingi darsimizda yana bundan ham qiziq mavzular haqida gaplashamiz.
Biz bilan birga bo'linglar. Yangi kirganlar albatta boshdan boshlab eshitib chiqinglar va Telegramda guruhimizga kirsanglar, birga bajarish imkoniyati bo'ladi. Mavzumuz tushunarli deb o'ylayman. Hamma-hammaga katta rahmat. Like tugmasini bosib, kerakli insonlarga podelitsiya qilib qo'yishni unutmanglar va kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Rahmat hammaga.